Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan mazali yumshoqqina bulochka tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 3 dona tuxum, sariyog' yoki margarin 100 gram, sut 300 mg, shakar 150 gram, un 700 gram, drojdi va tuz kerak bo'ladi. Avval unimizni ilab olamiz. Idishga sut, tuz, tuxum solib aralashtiramiz. Shakar solamiz, ketidan eritilgan sariyog' solamiz. Drojdi va un solib yumshoq elastik xamir quramiz. Xamirni 1-2 soatga tindiramiz. Mana xamirimiz yaxshigina ko'tarildi. Stolni ozroq yog'lab olamiz va xamirimizni to'kib mayda zuvalachalarga kesamiz. Zuvalachalarga ushlab berib chiqamiz. Ustini yopib 15 minutga qoldiramiz. 15 minut o'tdi. Endi bizga ozroq eritilgan sariyog', shakar va ozroq makk kerak bo'ladi. Zuvalachalarni qo'limiz bilan yoyib olamiz. Ustiga sariyog'ni shotka yordamida surkab chiqamiz. Shakar sepamiz. Ketidan mak sepib, rulet kabi o'rab chiqamiz. Chetlarini qisib chiqamiz. Bir-birini ustiga buklab olamiz. Pichoq yordamida kesib olamiz. O'rtadagi bo'lakni ustiga buklab, chetidagi bo'laklarni birlashtiramiz. Yana bir variantni ko'rsatmoqchiman. Xuddi shunday yoyib, ustiga shakar sepamiz, mak sepib olamiz. Rulet holida qoldiramiz. Pichoq bilan 2-3 sm boshidan qoldirib kesib olamiz. Endi esa aylantirib o'rab chiqamiz. Bulochkalarning ustini yopib, yana 15 minutga tindiramiz. Bulochkalarimiz ko'tarilgach, tuxumni sarig'ini surkib chiqamiz va duxovkaga 180 gradusga 25-30 minutga pishirib olamiz. Mana bulochkalarimiz tayyor bo'ldi. Juda yumshoqqina chiqadi. Ertasi kuniga ham qotib qolmaydi. Xuddi shu holatida turadi. Qilib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Sizlarga albatta yoqadi deb o'ylayman. Agar video rolikim sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'ling. Kelgusi sonda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.